Xo'p do'stlar, o'tgan safargi sonimizda aytib o'tganday, o'sha 20 xilga yaqin shashliklarimiz turlari haqida Ibrohim akam o'zlari tushuntirib o'tadi. Xudo xolasa mana bunday atmosferada xudo xolasa kelib 20 xilga yaqin shashlikimizni yeb ko'rib baho berib ketasizlar. Baxt restoranida mashhur 1 metrlik g'ishtdivon shashligi. Albatta bu narsa konkursga qo'yilgan. Kelib yeb ko'rib baho berib ketishsin. Eng muhimi sovg'ani yutib ketish esdan chiqmasin. 1,5 kilogramm Kavkaz g'ishtdivon shashligi qiyma. 250 gramm g'ishtdivon shashligi. G'ishtdivon shashligi abishni deydi. Xo'sh. Mol go'shti, qo'y go'shti, Kavkaz shashliklarimiz, tovuq qanotchalari. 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 ta ekan. Mijozlarimiz mazza qilib yeb ketishsin bo'ldi. Eng muhimi xalq mazza qilsin deydi. Shunday, xalq mazza qilsin. O'zimizda jaydari mesni bo'lgan qo'y go'shti shashligimizdan qo'y kuskavoy, qo'shqor go'shtidan bo'lgan. Kelib bemalol bo'ydoq yigitlar ayniqsa yeb ketsa bo'ladi. O'zimizda mesni bo'lgan jaydari mol go'shtlarimiz, ho'kiz go'shtlaridan bo'lgan mol go'shti jazimiz bor. Hamda rulet va Napoleon shashliklarimiz o'zimizda mol go'shtidan bo'lgan, albatta 5 panja shashligimiz bor. Xudo xolasa buni ham yeb ko'rib baho berishadi. Tovuq qanotchalari o'rtacha holatda bu ham. O'rtacha holatdagi. Tovuq biyodra shashlik. Biyodrasidan bo'lgan bu felis emas. Bedro degan joyi bor. Yeganda sochnigidan maza qilib yeb ketishadi. Eslatib o'tamiz, bizning shashliklarimiz juda ham hamyonbop va sifatli. Xo'p, bundan tashqari yana qanaqa yangiliklar bo'ladi? Yangiliklarimiz xudo xolasa bir kun, 2 kun davomida yana qo'shilib boryapti asta-sekin. Bundan keyingi yangiligimiz Koreyka rulet degan shashligimiz bor. Koreyka rulet. Koreyka rulet. Bombichka va durbin degan shashligimiz ham chiqadi xudo xolasa. Bir kun, 2 kunda hammasini sekin-sekin astalik bilan o'zini o'rnida qo'yib ketamiz xudo xolasa. Bizni kuzatishda davom etish yoddan chiqmasin.